Uyquchi malika. Bor ekanu yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda bir shaharlar bag'rinda bir boy va uning erka malika qizi bor ekan. Boy ota-ona barcha boylik u shon-shuhratini shu bir dona qiziga tashlab ketishini o'zlari bilishar ekan. Boy ota-ona bir kuni hovlisida qizini 18 yoshga to'lishini nishonlash uchun ko'p asilzodalarni va barcha qo'ni-qo'shnilarga katta ziyofat beribdi. Faqat uning yomon xolasini bu ziyofatga taklif qilishmabdi. Vaqt o'tib, yomon xolasi bundan xabardor topibdi. Yetib kelibdi, lekin hamma ketib bo'lgan ekan. Boy ota-onasiga qarab, rahmat, chaqirmaganingiz uchun. Lekin jiyanim, ozroq qayg'uraman. Tug'ilgan kuning bilan. Umring uzoq bo'lsin. Deb qizning ota-onasiga qarab, qizingizni tarbiyalang. U juda ham uyquchi va dangasa hamda ozroq beodobdir. Debdi. Agar mani yuzimdan o'pib qo'ysa, kechiraman va ahil bo'lib qolaman debdi. Qizcha bu gaplarni eshitib turgan ekan. O'z-o'zidan endi 18 yoshga qadam qo'ygani bilan kattalar turgan joyda ancha-muncha mehmonlardan sovg'alar olib, o'zidan juda havolanib ketgan paytida unga nisbatan dangasa uyquchi degan ayblovlardan jahli chiqibdi va o'sha yomon xolasiga qarab, "Bor yo'qol, seni kim chaqirdi? Sen o'zi kimsan, bizni oila haqida gapiradigan?" deb juda beodob harakat qilibdi. Va o'sha yomon xolasini haydab solibdi. Ota-onasi ham qizining bu ishidan ma'qullashibdi. Oradan ancha yillar o'tibdi. Ancha yillar, ancha bahorlar, ancha kuzlar, ancha qishlar, ancha yozlar. Shunday qilib, bir chiroyli ko'rgan shahzoda yigit bu katta chiroyli uyning yonidan o'tib ketayotsa, eshikka yozib qo'yilgan ekan. Bu uy uyquchi malikaning uyi deb yozilgan ekan. Agar shahzoda kelib, uni yuzidan o'pib uyg'otsa, go'zal bo'lar ekan va barcha boyliklarini ham unga berar ekan degan e'lonni o'qibdi. Shahzoda ham anchadan beri o'ziga yaxshi bir jufti halol qidirib yurgan ekan. Axir men shahzodaman. Buning nimasi yomon? Balkim uchratganim shu bo'lishi mumkin. Bu ham malika ekan-ku, deb qasrdek shu xonadonga qadam bosibdi. Uyga kiribdi. Negadir uyning eshigini ochsa, qanaqadir badbo'y hid kelarmish. Mayli, hech qisi yo'q, debdi. Qarov kamroq bo'lsa kerak. Malika uyquchi-ku, debdi. Malika uxlayotgan yotoqxonasiga yo'l olibdi. Yotoqxonani eshigini ochibdi-di, shundoq qarasa, to'rizi 50 kiloli odam o'tirgan emush. Qornilari katta.
Sochi yo'q. Ko'zi zo'rqa ko'rinadi. Og'irligi 450 kilo. Tasavvur qiling. Va tinmay ovqat yermish, o'tirgan joyida uxlab qolarmish. Shahzoda qo'rqib ketibdi. Balkim shu odam malikani yeb qo'ygan bo'lsa-chi, debdi. Shahzoda unga salom berib, uyquchi malika qani, debdi. Shunda haligi katta odam unga qarab jilmayibdi va gapiribdi. Bu manman. Man malikaman. Keling, kela qoling. Uyim, boyliklarim va o'zim ham bir umr siznikiman, debdi. Shahzoda qanday qilib orqaga qaramay qochib, qanday qilib yugurib ketganini va qachon o'zini yotoqxonasiga kirib, o'zini issiq adyoliga o'zi kirib uxlab yotganini o'zi ham sezmay qolganmish. Xuddi voy bu yomon tush ko'rgandek seskanib ketarmish. Haligacha bu tushmi, o'ngimi ajrata olmasmish. Ya'ni qissadan qissa shuki, qiz bola shirin so'z, kattalarni hurmat qiladigan va mehnatkash bo'lishi kerak. Aks holda 450 kilogrammli katta odamga aylanib qolishi mumkin. Va albatta bundan shahzodalar qo'rqishadi. Shahzodalarni qo'rqitmang, qizlar. Yaxshi bo'ling, yaxshilar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Agar kattalar uchun bo'lgan ertagimiz sizga yoqqan bo'lsa, hali ko'p ertaklarimiz bor. Sog' bo'ling.